Akalar, mana bu yangi GM, original, hech qanaqa taqilmagan masli. Biz hozir Qo'qonda turibmiz. Bu narsalarni Qo'qondan topdik. Mana qarang. Ko'ryapsizmi? Nexia 1 haydagansiz u. Просто yurakchani qizartirib qo'ying. Bu original molding bo'ladi. Buni topish hozirgi paytda o'sha gap. Права olishdan ham qiyin, ishonaveringlar, akalar. Mana qarang. Gitaralarigacha yangi jimdi. Buni mashinaga qo'ygandan keyin borib, mana paketini olib tashlamaymiz. Endi mana faraga tushunganlar tushunadi. Nexia 1 haydaganlar mana shu joyda bitta laykni bosib qo'yasizlar, akalar. Original, yangi. Tumanka originali, ko'ryapsiz. Ободок larigacha original. O'zingizlar ko'ryapsiz, shuncha detal Toshkentdan topolmaysiz bunaqa narsani. Ko'p joydan topamiz. Qalbimda bitta narsa qolib ketdi hozir. Ha, ko'rsat. Dons. Akalar, buni rostdan hech qayerdan topolmaysiz.